Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga akalar, yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Hammalaring. Bugun mana Xudo xohlasa sizlar bilan qo'shli o'yinlarda o'ynar. Xohlasa kanalimizda birinchi video bu. O'zi birga chiqmoqcha sizga o'ynagandim. Ovozim past chiqishiga qaramanglar, naushnik. Endi
bizni sezib turchi. Yoq. Qayerga borishimiz kerak? Ishga senga shorpilab qoladi deb qo'ydi. Misami? Akala bu yonish niyati. Aha, hop shunday. Yaptı. Ne yapsın?
are now being connected to the next available representative. Please hold. Please hold, baby. So sad you didn't come see us. I guess we'll have to come see you now. Catch Stina, watch out, I gotta catch Stina. Жорға қайтаңыз, ана лестницеге барыш керек. Кетейік. Kurmadı be. Thank you.
Yeah. Tak, okeylar. Xullas, shu yerda to'xtatamiz. Şu boşum var ki.
borarkan. Ano. Çek. Hopa. Move that.